Adaylar batdan chiqaramizmi? Yangi qurgan uchastkadan chiqaramizmi? Ay nima deyapsan, qanaqa uchastka? Xotinim o'zi o'likdan qo'rqadi. Mashinadan chiqaraveramiz. Shuning uchun bu yoqqa ham kelmadi. Keyin sotaveramiz bu uyni. Xuddi uni belingga urib ol. Ey, mashinadan pirmini qo'ygan, ham ko'yni ham gijim bo'ladi. Shuni turaveraman men. Mana g'assolam keldi. Kim edi u? O'li yuvadiganda. Mag'ra aytgan tezlashtirib yuborsa qolmi? Ha, hozir kes. Ya, assalomu alaykum. Siz o'misiz, yaxshimisiz? Mayt qilib ekan. Maytlab tashlamang. Kim yuvgan kelganingiz bilmaysizmi? Ahror hoji aka yuvgan kelgansiz. Ahror hoji aka deng. Ha, biz kim yuvishimizdan farq yo'q. Mayt deyiladi-da o'lgandan keyin. Uzr. G'assol aka, gapni ko'paytirmasdan tez-tez yuvib bering, shuncha odam qarab turibdi bu yerda. Xo'p. Akam o'g'illari, menga kim qarash oladi yuvishga? O'g'illarni tanimaysiz shekilli, ha? Botirboy akam bo'ladilar. Sizga nima, tog'ora bilan obdasta ko'tarib yuradigan odamga o'xshayaptilar. Kirib o'zingiz tez-tez yuvib beravering. Mana uni oling-da, tezlashtirib o'zingiz yuvib bering, yuring. Yuring. Qarang. Men bu pulingizni oling deb boshqa g'assol topa qolinglar. Men unda yuvmayman. Mana qara, sizlar aralashmay turlaring. Meni ishim zarur. Nima qilish kerak o'zi? Ha, bu boshqa gap. Yuring. Yo'l boshlaychi, adayingizni oldiga olib kiring. Ha, tinchlikmi? Nima yig'laysan? G'assol biror narsa dedimi? Hech kim hech narsa demadi. Shuncha yil chet el kayfsa boqilib yurdim. Otam necha marta yalinib chaqirdi kelgandim. Meni kutib, orqalari ko'karib, yotoq yarim bo'lib ketdi. Hozir otamni yuvayotganini ko'rib, otamni yo'qotganimni his qildim. Bu chek o'tib biroz dodlab yig'ladim. Do'stim, ikkita katta buqani so'ydirgin deb butun mahallaga ehson qilib tarqatib yuborgin iltimoslandim. Bo'ldi. Ikkita buqa deydi. Tirikligida ikkita non ko'tarib kelmagan farzand. Astag'firulloh. Sizlarga sabr bersin. Tobutga solib hamma narsani tayyorlab qo'ydim. Sizga kattakon rahmat. Yana bitta narsa aytishim kerak. Bugun meni ko'zimni ochdingiz. Menda u o'tgan bo'lsa, men borsin. O'rtoq, mehnat halol. Bor rozi qor. Ko'proq pul berib yubor.